Hamma salom, Data ta'lim stansiyasi kuzatuvchilari. Hozir sizlarga bizda yana bir yangilik bo'lgan Data'ning veb saytini ko'rsatib beramiz. Hamma qulayliklari va imkoniyatlarini o'zingiz batafsil ko'rishingiz mumkin. Data ta'lim.uz havolasi orqali saytimizga kirib olgandan keyin bu yerda asosiy Data'ning rasmini ko'rishlaringiz mumkin va pastroqqa tushganda asosiy afzalliklarimiz bilan boshlaganmiz saytni, ya'ni Data'da o'qib yurgan insonlarga ichki qulayliklar atab berilgan yoki o'qishni istaganlar uchun ichki imkoniyatlar beriladi. Bundan tashqari asosiy yo'nalishlarimiz ham shu yerda berilgan. Biz 3 yo'nalishga bo'lganmiz. Bu moliyaviy savodxonlik, media va dasturlash. Misol uchun, agar siz dasturlash yo'nalishiga qiziqsangiz, dasturlash bo'yicha batafsil degan tugma ustuna bosish orqali dasturlashga doir hamma kurslarimizni ko'rishingiz mumkin. Misol uchun frontend, backend, foundation, backend Python asoslangan va no coding kurslarini ko'rishingiz mumkin. Misol uchun, bizlarga backend kursi qiziq, bizga batafsil knopkasini bosish orqali bu yerda kurs bo'yicha umumiy ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Masalan, kurs davomiyligi va uni narxi. Masalaga tushganimizda bizlarga dars reja beriladi, ya'ni har oy har bir darsdan chiqma mavzular o'tilishi va nolarni o'rganishingiz va oxirida bizda kurs o'qituvchisining rasmi, uni tajribasi haqida ma'lumotlar bilan shu betimiz tugaydi. Agar siz kursga yozilishni istasangiz, bu yerda yana bir knopka qo'yilgan. Ro'yxatda o'tish knopkasi. Bu yerda sizni o'sha landing page'imizga, maxsus landing page'imizga o'tirib beriladi va bu yerda ismingiz, telefon raqamingiz va o'zingizga qiziq bo'lgan kursni kirish orqali yuborish knopkasini bossangiz, bizlarga arizangiz kelib tushadi. Eslatib o'taman, bu yerda ism va telefon raqamini kiritish majburiy, lekin kursingizni yozish majburiy emas. Ya'ni siz umumiy ma'lumot olishga bo'lsangiz ham, prosta ismingiz va telefon raqami bilan yozib yuborsangiz ham, sizga bog'lanib umumiy ma'lumotlarni beradilar. Bundan tashqari saytimizda biz haqimizda degan bo'lim bor, ya'ni bu yerda data haqqindagi to'liq ma'lumotlarni ko'rishingiz mumkin. Bizani umumiy xizmatlarimiz bu kids yo'nalishi, language yo'nalishi va data business incubator qo'shimcha loyihalari. Bundan tashqari markazimiz fotosuratlarini ko'rishingiz mumkin. Masalan, buni ichiga ko'rsak ham bo'ladi. Umumiy rasmlari, datadagi muhitni ko'rsatib beruvchi rasmlarni shuda ko'rib bilasiz. Sal pastroqqa tushsak, bu yerda data haqqında kuylangan qo'shiqlar ham bor. Bu bir rep va Qahramon Rozmetov tomonidan yozilgan yana bir qo'shiqimiz bor. Ularni ham shu yerda tinglab ko'rishingiz mumkin va undan tashqari bu yerda yana ro'yxatda o'tish uchun lead forma berilgan. Keyin bizda yana bir muhim qismi bu tashriflar, ya'ni bizlarga dataga kelgan mehmonlarni batafsil ko'rsatib berganmiz. Bu yerda rasmlari va uni tavsifi bilan va qachon kelgani bilan yozib ko'rsatilgan. Data tashrif buyurgan insonlar shuda batafsil ko'rsatib berilgan bilan ko'rishingiz mumkin. Yutuqlar bo'limida saytni bu bo'limini o'tganlaringizdan keyin to'liq yutuqlarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda rasmlari, uchrashuvlar bilan ko'rsatilgan va undan tashqari batafsil shu yutuq haqida yozib berilgan. Saytning asosiy qismida bizning faoliyatimizning yana bir muhim tarafi ham ko'rsatib berilgan. Bu o'quvchilarimiz tomonidan qilingan ishlar, ya'ni o'quvchilarimiz portfoliosi. Bu yerda asosiy qisqacha ko'rsatib berilgan ishlar ko'proq degan knopka ustuna bosish orqali siz o'quvchilarimiz tomonidan qilingan ko'p ishlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ichiga kirib ko'rsam bo'ladi. Misol uchun ustuna bossak, qaysi o'quvchi tomonidan qilingani va bu qaysi kursni o'qib tugatgani batafsil ko'rsatilgan. Agar siz bundan ham ko'proq o'quvchilarimiz tomonidan qilingan ishlarni ko'rishni istasangiz, bu yerda Data Portfolio Telegram kanalini o'tirib beriladi. On tugma ham bor. Uni bossak, bizani Data Portfolio Telegram kanalini o'tiradi. Ko'rishingiz mumkin. Bu bizani saytimiz haqidagi asosiy ma'lumotlarda. Agar yana qo'shimcha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin. Biz ularga batafsil javob beramiz. O'zingiz ham saytimizga kirib ko'ring. Barcha kurslarimiz haqida batafsil ma'lumotlarni shu sayt orqali olishingiz mumkin.